Assalomu alaykum, oshxonali kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan 15 daqiqada tayyor bo'ladigan kechki ovqatni birgalikda tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib, tovuq filelarini ikkiga bo'lib marinovka qilib olamiz. Videoda ko'rsatilgandek go'shtimizga tuz sepib, ziravorlar sepib, ketchup surib, yarim soatga qoldiramiz. Endi go'shtimiz tayyor bo'lguncha garnir tayyorlab olamiz. Biz garnir uchun kartoshka pyureni tanladik. Kartoshkalarni qaynatishga qo'yib qo'yamiz. Qizib turgan skоворodkaga ozgina yog' quyib, go'shtlarimizni pishirishni boshlaymiz. Go'shtlarimiz yumshoq va sochni chiqishi uchun sariyog' surkab, ikkita tomonni ham 7 daqiqadan qovurib olamiz. Mana go'shtimiz ham, garnirimiz ham tayyor bo'ldi. Endi chiroyli qilib bezatsak bo'ladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!